Voy voy voy. Voy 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 voy. Mavarang kuchli nima bo'ldi? Xotinim Tyson so'rovdi. Tysonni fanati shekilli deb olib keldim. Ha, xotin Tyson emas, Dyson so'ragan ekan. O'la, 56lar hech qachon xotinidan qo'rqmaydi. Ketdik nardaga. Narda, narda, narda kerak. Mana 2, mana 4. Voy, onangdan kirib oplading sen-chi? Oz bolalar yangi so'z o'rganadi. Somsaxonaga sous qilaman. Big'illataman. O'zing yaxshimisan? Og'zing sasiyapti. Meni og'zim hech qachon sasimaydi. Mana jag'iga nima qilgan? Ertalabdan limonli xurmo yegan ekan. Mana buni ochib ber. 56 zo'rda, bitta chiqqan. Sen biznes boshlading, nima bo'ldi? Buxgalter top, banka bor, u bilan shartnoma qil, xullas yugur-yugur ko'p ekan. 56-yilda qolib ketishdingmi? Sal zamonaviy bo'lishgan. Paynet ilovasida xolis degan funksiya bor. 10 daqiqada Face ID orqali biznes yatib otsang bo'ladi. Indirjit o'zing qara. Tinmay big'illataman bularni. Ro'yxatdan o'tish onlayn. Ro'yxatdan o'tganingdan keyin biznes hamyon ochiladi. To'lovlar 0% komissiya bilan qabul qilinadi. Undan tashqari har bir operatsiya uchun 0,1% keshbek beradi. Soliqlar, hujjatlar barchasi avtomatlashtirilgan. Barchasini Paynet ilovasi o'zi yuritadi. 1-yanvardan YATT uchun soliqlar 1% bo'ladi. Xavotir olma, barcha ma'lumotlar va hujjatlar kabinetda saqlanadi. Voy, rosa uzoq reklama ekan, kirolmay yotibman. Ichlaringda bitta xotinimdan qo'rqmaydigan men ekanman. Yurish biznikida o'tiramiz. Aniqmi? Taniq. Ayasi, jonim, sharmanda qilmagin. Aldaysan-ku, Sardor. Ha, xotiningdan qo'rqasan-ku. Kankillataman. Mahallani obodonchiligiga qarash. Shu kimdir mahallada nos chekyapti-da, mana shu ushlab olsam ambulatoriyaga admin qilaman. Hamma joy nos bo'lib ketdi. Toroningdan qo'y yag'la. 8 kere 6 nechi? 8 kere 6, 8 kere 6. Mana kelyapti, kelyapti. Kelyapti, kelyapti. Yaqinda kelyapti mana. Qaytib o'yin o'ynaganlaringni ko'rmay, tushunishdingmi? Ruchkani zapas bilan burningga chirtiyman olma. Katta bo'lganda ota-onani baqadigan bolalar bo'lishgan. Tushunishdingmi? Hozir uyga borasanlar, kitob o'qiysanlar. Qochib borsa kelyapti. Ya hamma akam jo'ra, qayerga ketyapsan? So'rayapsizmi, yaxshimisiz? Necha yildan beri o'qishga kira olmayman. Yana repetitorga ketaman. Chom internetga kirasanmi? Ha, Instagramga kiraman. A kirasan, ana qiyshanlagan figurasini maqtaganlarni ko'rasan-da, gunohni bitta o'n qilasan. Undan ko'ra UBS yangiliklarini ko'r mana. UBS universiteti yil brendi deb topildi. UBS universiteti AQSh va Koreyaning nufuzli oliygohlari bilan hamkorlik qilyapti. Talabalar o'qish amaliyotini chet elda o'tkazishi mumkin. Keyin 2 ta diplomga ega bo'lishadi. UBS universitetining Namanganda 4 ta binosi bor. Toshkentda ham filiali bor. Hozirda 20 mingdan ortiq talabasi mavjud. Sen ham mana shu yerga o'qishga kel. Shu mahallada kimdir nos chekyapti. Hamma et nos bo'lib ketdi. Ishqib sen chekmaysanmi? Yo'q, rais bu. U yog'i bilan o'lik deydi kelyapti. Gapirganingda. Nos chekmayman, rais bu. Rosa bir nos chekadigan havo bo'lyapti. Bir chekim ber. Siz ashimi? Siz ashimi pesha? Taqdir bitgan yuragimda.